Assalomu alaykum. Yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing, bugun yangi davrda. Sergeli bojxona postida noqonuniy olib o'tilayotgan psixotrop moddalar ushlab qolindi. Yana bir xususiy bandlik agentligi fuqarolarni katta summaga chuv tushirdi. Mo'ynoqda o'tkazilgan tadbirlar xususida. Vasiylik va homiylikka olish tartibini bilasizmi? Qashqadaryoda g'alla ekilgan dalani payxon qilgan qo'ylarning so'yilishi bilan bog'liq voqea yuzasidan prokuratura bayonot berdi. Shu va boshqa xabarlar bugun yangi davr ijodiy jamoasining diqqat markazida. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarining noqonuniy muomalasiga chek qo'yishga qaratilgan chora-tadbirlar davom ettirilmoqda. Poytaxtimizning Sergeli tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida avvaldan kuzatuvga olingan 2 nafar fuqaro 150 dona tramadol tabletkalarini pullayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan fosh qilindi. Bu haqda batafsil Lobar Bursoatova lavhasida. Bilamiz, tramadol inson ruhiyatiga kuchli ta'sir qiluvchi dori turlaridan biri hisoblanadi. Yurtimizda esa ushbu dori muomalasi cheklangan giyohvandlik vositalari ro'yxatiga kiritilgan. Davlat bojxona qo'mitasining kontrabanda va bojxona qonunchiligi buzilishiga qarshi kurashish boshqarmasi tomonidan shu nomdagi tabletkalarning noqonuniy muomalasi fosh etildi. Bu degani yuzlab dorilar xaridorini topmadi va qanchadan qancha noxush holatlarning oldi olindi. Chilonzor tumanida o'tkazilgan yana bir tezkor tadbirda esa 500 dona tropikami dori vositasini sotayotgan fuqaro qo'lga olindi. Kimlargadir kasallik, janjal, balki jinoyatni sotayotgan bu kimsa tropikamid dori vositasini 50 million so'mga pullayotgandi. Aytish kerakki, mazkur dori vositasi ham kuchli ta'sir qiluvchi, miya faoliyatini izdan chiqaruvchi moddalar ro'yxatiga kiritilgan. Navbatdagi holat esa xorijdan keltirilgan tovarlar bilan ularga tegishli hujjatlardagi ma'lumotlar o'rtasida tafovutlar borligi aniqlandi. Sodda qilib aytganda, import tovarlarining bir qismi rasmiylashtirilgan. Qolganini bojxona nazoratidan yashirishgan. Salkam 300 millionlik tovarlar bojxona yuk deklaratsiyasida ko'rsatilmagan. Qarangga, shuncha maishiy texnika vositalari, dori-darmonlar, tibbiy buyumlar jami 15 turdagi salkam 428 million so'mlik tovarlarning hujjatlari yo'q. Sergeli tumanida o'tkazilgan tadbirlarda aniqlangan ushbu mahsulotlar yuzasidan ayni paytda bojxona tekshiruvlari va surishtiruv jarayonlari o'tkazilmoqda. Yana bir xususiy bandlik agentligi fuqarolarni chuv tushirgani aniqlandi. Bosh prokuratura departamentining Yunusobod tuman bo'limi tomonidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda agentlik mansabdor shaxslari bir necha fuqarolarning ishonchiga kirib, Germaniya, Chexiya, Litva va boshqa davlatlarda shartnoma asosida ishga yuborishga va'da berib, 51500 AQSh dollarini qo'lga kiritgan. Biroq bu pullar ularni ishga joylashtirish uchun sarflanmaydi, balki o'zlashtirib yuboriladi. Agentlik xodimlariga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov jarayonida ularning boshqa qilmishlari ham oshkor bo'lishi ehtimoldan xoli emasligi aytilmoqda. Qashqadaryoda dalani payxon qilgan qo'ylar so'yib tashlangani haqidagi xabar ijtimoiy tarmoqda muhokama qilinmoqda. Voqea bo'yicha tarqalgan videoda viloyat qishloq xo'jaligi inspeksiyasi boshlig'i Akrom Aripov hokim Zoir Mirzayevga ko'rilgan chora to'g'risida hisobot berayotganini ko'rish mumkin. Keyinroq Qashqadaryo viloyat hokimligi axborot xizmati qo'ylarni so'yish buyrug'i viloyat hokimi tomonidan berilmagani va bu ish yuzasidan viloyat prokuraturasi shug'ullanayotganini ma'lum qildi. Qashqadaryo viloyat prokuraturasi voqea bo'yicha bayonot berdi. Ma'lum bo'lishicha, g'alla maydoni payxon qilgan 21 bosh chorva mollari egasi ishtirokida viloyat hokimi topshirig'iga ko'ra fermer xo'jaligi rahbari va qo'y egasiga tegishli bittadan jami 2 bosh qo'yni so'yib, kam ta'minlangan oilalarga tarqatilgan. O'tkazilgan tekshiruv natijasiga ko'ra Nishon tumani ma'muriy sudining qaroriga asosan huquqbuzarlik sodir etganlar ma'muriy javobgarlikka tortildi. Qonunchiligimizda vasiylik va homiylik masalalari mavjud. Bundan deyarli barchamiz xabardormiz, ammo jarayonning o'zi qanday amalga oshiriladi? O'rinli savol. Aslida vasiylik va homiylik nima? Uni qaysi tashkilotlar amalga oshiradi? Bu boradagi huquq va majburiyatlar nimalardan iborat? Bu albatta ko'pchilikni qiziqtiradi. Maqsuda Shirinboyeva tafsilotlar bilan. O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksining 21-bobida vasiylik va homiylik haqida ma'lumot beriladi. Mamlakatimizda ushbu masalalar vasiylik va homiylik to'g'risidagi qonun bilan tartibga solinadi. Vasiylik bu 14 yoshga to'lmagan va muomalaqasiz shaxslarga nisbatan tayinlanadigan, ularga ta'lim, tarbiya berish va ularning shaxsiy, mulkiy va nomulkiy huquqlarini himoya qilish maqsadida joylashtirishning huquqiy shakli hisoblanadi. Homiylik bu 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan va yetmagan shaxslarga va muomalaga cheklangan shaxslarga ta'lim, tarbiya, ta'minot, shuningdek
ularning mulkiy va nomulkiy huquqlarini himoya qilish maqsadida joylashtirishning huquqiy shakli hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi, Xalq ta'limi vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi, mahalliy davlat hokimiyati organlari ushbu sohadagi faoliyatni amalga oshiradi. Vasiylik va homiylik tuman yoki shahar hokimining qaroriga ko'ra belgilanadi. Bolalarning yaqinlari va ularning o'rnini bosuvchi insonlar vasiy va homiy bo'la oladilar. Ammo bu huquqdan mahrum etilganlar ham bor. Bu ham 2014-yil 2-yanvarda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining vasiylik va homiylik to'g'risidagi qonunida o'z ifodasini topgan. Ya'ni unga ko'ra muqaddam qasddan jinoyat sodir etganligi uchun sudlangan shaxslar, ota-onalik huquqidan mahrum qilingan yoki cheklangan shaxslar, sobiq farzandlikka oluvchilar, ya'ni oldin farzandlikka olgan bolani farzandlikka olganda o'ziga yuklatilgan vazifalarni vijdonan bajarmagan shaxslar, sud tomonidan muomalaga layoqatsiz yoki muomalaga layoqat cheklangan deb topilgan shaxslar vasiy yoki homiy bo'lishlari mumkin emas. Mazkur yo'nalishdagi monitoringni tuman, shahar, xalq ta'limi bo'linmalari amalga oshiradi. Vasiylik shaxs 14 yoshga to'lganda belgilangan tartibda sud tomonidan fuqaroning muomalaga layoqati tiklanganda yoki vafot etganda tugatiladi. Homiylik esa xuddi shu talablar asosida va shaxs 18 yoshga to'lganda o'z kuchini yo'qotadi. Maqsuda Shirboyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar. O'zbekiston ekologik partiyasi tomonidan qator davlat va jamoat tashkilotlari hamkorligida partiya tashkil etilganligining 1 yilligi munosabati bilan ekologik xavfsizlik O'zbekiston milliy xavfsizligining ajralmas qismidir mavzuida davra suhbati o'tkazildi. Shuningdek, unda partiya tomonidan 2020-yilda amalga oshirilishi rejalashtirilgan qator loyihalar taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Bugungi kunda ekologik muammolarga bee'tiborlik ko'plab jiddiy oqibatlarni keltirib chiqarmasdan qolmayapti. Insoniyat tomonidan amalga oshirilayotgan harakatlar, turli zavod va fabrikalardan chiqarilayotgan zaharli gazlar, atrof muhitning ifloslanishiga e'tibor qilmaslik natijasida iqlim o'zgarishi, azon qatlamining yemirilishi va boshqa salbiy jihatlarni kuzatish mumkin. Bu kabi muammolar O'zbekistonda ham yo'q emas. Birgina Orol dengizi muammosi nafaqat bizni, balki butun dunyo hamjamiyatini tashvishga solayotgan global muammodir. Ekologik partiyasining dasturiy maqsadlaridan biri ham shu. Orol muammosiga e'tibor qaratish, uning salbiy oqibatlarini bartaraf etishda maqsadli dasturlarni amaliyotga tatbiq etish. Shuningdek, ekologik muammolarning oqibatlari bilan emas, ularning kelib chiqish sabablari bilan kurashish, jamiyatda ekologik mas'uliyatni oshirish kabi maqsadlar ham mujassamdir. Prezidentimizning tashabbusi bilan bugungi kunda mana 500 ming gektar yerdan ortiq yerlarda saksovul urug'lari ekildi. Hududlardan saksovul urug'larini, turli manzarali va mevali daraxt ko'chatlarini mana shu Orol bo'yiga jo'natish bo'yicha murojaatnoma qabul qilindi. Tadbir davomida to'g'ridan-to'g'ri amal qiluvchi qonunlar, shuningdek, ekologik barqarorlikni ta'minlashda huquqiy asos bo'lgan majmuaviy xarakterga ega ekologik kodeksni ishlab chiqish partiya oldidagi vazifalardan biri ekanligi ta'kidlandi. G'ayrat Qurbonov, Sirojiddin Husanov, Yoshlar. Avval xabar berganimizdek, O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Markaziy Kengashi raisi Alisher Sadullayev boshchiligida Qoraqalpog'iston Respublikasining tuman va shaharlarida yoshlar vakillari bilan ochiq muloqot va uchrashuvlar tashkil etildi. Uchrashuvlar davomida nafaqat qoraqalpog'istonliklar, balki respublikamizning barcha hududlaridan kelgan yoshlar faol ishtirok etdi. Buning natijasida Orol dengizining qurigan maydoniga bevosita yoshlar ishtirokida saksovul ekilib, yoshlar o'rmoni tashkil etilyapti. Mo'ynoqda bo'lib o'tgan jarayonlar xususida muxbirimiz lavhasi. Yangi O'zbekistonning eng chekka hududida bugun yangi mo'ynoq barpo etilayapti. Muhimi ushbu yangilanishlarda nafaqat mo'ynoqlik yoshlar faollik ko'rsatishyapti, balki butun O'zbekiston yoshlari o'z hissalarini qo'shayapti. Alisher Sadullayev boshchiligida tashkil etilgan tadbirlarda ham mamlakatimizning barcha viloyatlaridan kelgan yoshlar yetakchilari, faollar ishtirok etdilar. Ikkinchi kundagi tadbirlar Mo'ynoq tumani markazida yangidan qurilgan kutubxona va IT markazidan boshlandi. Ishtirokchilar bu yerda tuman yoshlari bilan suhbatlar o'tkazishdi va fikr-mulohazalar almashdi. Bundan so'ng ular Orol dengizining tarixidan ma'lumot beruvchi muzey eksponatlari bilan yaqindan tanishdilar. Muzeydagi har bir eksponat ishtirokchilarini Orolning butun dunyoga mashhur bo'lgan davrlariga yetakladi. Qoraqalpoq xalqining o'tmishiga chorladi. Mo'ynoqqa 7 yil oldin tashrif buyurgandim. 7 yil oldingi mo'ynoq bilan hozirgi mo'ynoqni bir taqqoslaydigan bo'lsak, o'zgarishlar juda ko'p. Ya'ni bu yerda hozir deylik yoshlar markazini bir aytish mumkin yoki mana IT center qurilgani, yoshlar uchun mana shu buk kafelar zamonaviy yoki mana kurant, mana yaqinda ko'rdik, hozir tanishdik kurant, muzeyni faoliyat bilan tanishdik. Umuman olganda Mo'ynoqqa yangi hayot, yangi yangicha zamonaviy bir hayot kirib kelganini ko'rish mumkin.
Ochiq osmon ostidagi kemalar muzeyi ham Mo'ynoqning o'ziga xos tarixiy o'rinlardan biriga aylangan. Shu bois tadbir qatnashchilari ana shu muzey bilan ham yaqindan tanishdilar. Qurigan maydonlarda qolib ketgan kemalarning ko'rinishi har bir insonni xushyorlikka chorlaydi. Ona tabiatni asrashga, uni yurakdan sevishga, xulosalar chiqarishga undaydi. Orolni birgalikda qutqaraylik shiori ostida hamma mana shu yerda bugun. Xayrli ishlar, loyihalar, aksiyalar atrofida hamma birlashyapti. O'ylaymanki, hammamiz birga ozgina bo'lsa ham maqsadimiz yo'lida harakat qilsak, natijasini albatta ko'rib qolamiz. Shundan so'ng tumanda barpo etilgan yoshlar markazida faoliyat olib borayotgan to'garaklar ishtirokchilari bilan uchrashuvlar tashkil etildi. Ingliz tili, matematika, san'at va boshqa da yo'nalishlar bo'yicha tashkil etilgan to'garaklarda bugun Mo'ynoqlik yoshlar o'z bilim va tafakkurlarini boyitish, elektron kutubxonadan foydalanish imkoniga ega. Shu yerning o'zida O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashi raisining Mo'ynoqlik yoshlar bilan uchrashuvi ham tashkil etildi. Muammolar o'rtaga tashlandi, takliflar, mulohazalar ilgari surildi. Orolni qutqaraylik loyihasi asosida shu kunning o'zida orolning qurigan maydonlarida saksovul ekish ishlari boshlab yuborildi. Ushbu loyihada 300 dan ortiq faol yoshlar ishtirok etdilar va 1 gektar maydonda yashil o'rmon yaratish ishlari amalga oshirildi. Saksovul ekish sir-asrorlari soha mutaxassislari tomonidan o'rgatildi. Amina Qurbonyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar. Prezidentimiz 2019-yil 27-dekabr sanasida Al-Xorazmiy nomidagi maktabda faol yoshlar bilan o'tkazgan yig'ilishda yigit-qizlar hayotiga oid muhim fikr va g'oyalarni ilgari surib, bu borada qator vazifalar belgilab berilgan edi. Ularning ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Oliy sudi rahbariyati tizimida faoliyat yuritayotgan yoshlar bilan videokonferens aloqa rejimida uchrashuv o'tkazildi. Tadbirda sud tizimida faoliyat ko'rsatayotgan 1600 nafar yosh yigit-qiz ishtirok etdi. Prezidentimiz rahbarligida mamlakatimiz yoshlari bilan o'tkazilgan videoselektorda ilgari surilgan muammo va vazifalar muhokamalar markazida bo'ldi. Yig'ilishda yoshlarni rahbar lavozimlarga tayinlashda suskashlikka yo'l qo'yilayotganligi, ularni tanlab olishda asosiy mezonlar ko'rsatib o'tilmaganligi tanqid qilib o'tildi. Maqsadimiz davlat rahbari tomonidan belgilab berilgan yoshlarga berilgan imkoniyatlardan foydalanib sudya oliy maktabida o'qib, o'zimiz faoliyat yuritib borayotgan Toshkent tumanlari iqtisod sudida sudya bo'lish. Uchrashuv davomida videoselektor bayonida berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash borasida yosh huquqshunoslar amalga oshirishi lozim bo'lgan ishlarga to'xtalib o'tildi. Bugun jamiyatimizda bo'layotgan salbiy holatlar, xususan yoshlar orasida yosh oilalar ajralishlari masalasi, voyaga yetmaganlar 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz ichida huquqbuzarlik va jinoyatlar sodir etilishi masalasi. Endi men birgina o'zimni vazifamni bajarayapman-ku, sudda bayonnomani yozayapman, o'zimga yuklatilgan barcha vazifalarni bajarayapman degan masalamiz ketmaydi. Yoshlarimiz faol bo'lishi kerak. Ana shu masalalarda ham o'zlarini ko'rsatishi kerak. Shuningdek, uchrashuvda ochiq ovoz berish yo'li bilan O'zbekiston yoshlar ittifoqining Oliy suddagi boshlang'ich tashkiloti yetakchisi saylandi. Unga O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi katta konsultanti Shavkat Gaybirdiyev munosib deb topildi. Tadbir davomida yoshlarning huquqiy bilimlarini oshirib borishlariga yordam bergan sudyalar hamda tizimda olib borgan ishlari bilan tengdoshlariga o'rnak bo'layotgan sud xodimlariga Oliy sud va O'zbekiston yoshlar ittifoqining tashakkurnomalari topshirildi. Gulnora Qoraboyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar. O'zbekiston yoshlar ittifoqining Jizzax viloyat kengashi tomonidan yoshlarga 20 imkon nomli yangi loyiha ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq etilmoqda. Bu haqda muxbirimiz lavhasida tanishasiz. Yoshlarning bandligini ta'minlash, bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, yoshlarga 20 imkon loyihasi asosida viloyat yoshlar innovatsion markazida tashkillashtirilgan bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi bilan boshlandi. Unda viloyatdagi ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish korxonalari mavjud bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etishdi. Bu tadbirimizda hozir 40dan ziyod tashkilotlar 485 ta ish o'rni bilan ishtirok etyapti. Bugungi tadbirimizda ko'zlangan maqsad 20 nafar yoshlar ish bilan ta'minlash edi. Hozirda 22 nafar yoshlarga ishga joylashishlari uchun yo'llanmalar berildi. Men Jizzax davlat pedagogika institutining boshlang'ich ta'lim yo'nalishida sirtqi bo'limida o'qiyman.
Şu boş iş oranlar yarmarkasiga kelganedim. 15-chi umumta'lim maktabidan boş oran berishdi, iş oranı. Bolalarga bor bilimimni berib, ularni bilimini oshirishga harakat qilaman. Yoshlarga 20 imkon loyihasining davomi ichki ishlarda profilaktik ro'yxatda turgan o'smirlarni aniq maqsadlar bilan to'g'ri yo'lga solish, ularning bilib-bilmasdan qilgan xatosini muddatdan oldin kechirish bo'ldi. Uchrashuvda ularning har biri bilan alohida psixologik suhbatlar uyushtirildi. O'zining aybini to'g'ri anglagan, xulqi ijobiy tomonga o'zgargan 20 nafar voyaga yetmaganlarning qiziqishlari ham e'tiborga olinib, ular muddatidan oldin profilaktik ro'yxatdan chiqarildi. Yoshlarga 20 imkon loyihasi hokim va yoshlar uchrashuvi bilan davom etdi. Uchrashuvda viloyat hokimi va hududiy sektorlar rahbarlari, tuman hokimlari, tadbirkorlar va faol yoshlar ishtirok etishdi. Uchrashuvda viloyat birinchi sektor rahbari o'tgan yilda yoshlarning faolligini sarhisob qilar ekan, oldindagi yuksak marralarni zabt etishda ham bu qaysi soha bo'lmasin, faqat yutuqlarni qo'lga kiritishda yoshlarga yana bir bor ishonch bildirdi. Tadbirda kelajagimiz egalari o'zlarining innovatsion g'oyalari bilan barcha yo'nalishlar bo'yicha o'z takliflarini bildirishdi. Albatta, yangicha g'oyaga asoslangan takliflar qo'llab-quvvatlandi. Moddiy va ma'naviy ko'mak ko'rsatildi. Tiladigan loyihalarni viloyat miqyosida rag'batlantirish ko'zda tutildi. Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida inson va oila manfaatlari jamiyat himoyasida mavzuida tadbir o'tkazildi. Uning doirasida ish topish istagida bo'lganlarga mehnat yarmarkasi ham tashkil etildi. Hozirgi lavhamiz shu xususda. Sharqda oila qadim-qadimdan muqaddas qo'rg'on hisoblangan. Oilaning barqarorligi va baxtli hayoti mana shu mamlakat yuzi, obro'yi deb qaraladi. Biroq ajrimlar va turli xil tortishuvlar ushbu muqaddas dargohning buzilib ketishiga olib kelishi tabiiy. Tashkil etilgan tadbirda mana shu xususda aytib o'tildi. Ushbu tadbirni o'tkazishdan maqsad oilalarni mustahkamligini ta'minlash, farzandlarimizni o'z ota-onasi bag'rida voyaga yetishini ta'minlash. Agar oilamiz tinch bo'lsa, farzandlari o'sha o'z oilasini bag'rida voyaga yetsa, albatta kelajakda ana shu farzandlar, shu yoshlarimiz O'zbekistonimizni kelajagiga, O'zbekistonimizni mustaqilligiga, mustahkamligiga o'zini hissasini qo'shadi. Anjumanda mehnat yarmarkalari tashkil etilgan bo'lib, ishsizlar ish bilan ta'minlandi. Shuningdek, tadbir davomida sayyor sud qilinib, 8 yildan beri aliment to'lamaydigan fuqaroga 10 kunlik ma'muriy qamoq jazosi qo'llanildi. 2019 yili o'zida fuqarolik ishlari bo'yicha Chirchiq tumanlari rasulida 922 da'vo arzlar ko'rib chiqilib, shundan 620 ta oila ajrashish haqida da'vo arzlari qanoatlantirilgan. Bundan buyon ko'p narsani biz yo'lga chiqarishimiz kerakki, Chirchiq shahrida ajralishlarni keskin kamaytirishimiz kerak. Shu yarashtiruv komissiyasi bo'ladimi, mahalla fuqarolar yig'ini bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, hamma bir yoqadan bosh chiqarib shunga qarshi kurashadigan bo'lsak, avvalambor yurtimiz ravnaqi bo'ladi, barakamiz bo'ladi. Bundan tashqari jinoyatchilik qarshi kurashga hissamiz bo'lgan bo'lamiz. Bundan tashqari tadbirning o'zida o'nlab oilalar yarashuviga erishildi, hamda ularga Chirchiq shahar hokimining esdalik sovg'alari topshirildi. So'nggi paytlarda texnika yo'nalishiga qiziquvchi o'g'il-qizlarga imkoniyat berib, ularni qo'llab-quvvatlashga ahamiyat qaratilmoqda. Avvallari farzandlari savol bersa javob berishga ham vaqt topa olmaydigan ba'zi ota-onalar endilikda ularning qiziqishlariga ham e'tibor berishyapti. Chunki farzand uchun sarmoya sarf qilish kelgusida uning yaxshigina daromad manbai va yetuk kadr bo'lishiga zamin yaratadi. O'quvchilar qishki ta'til kunlarini mazmunli o'tkazishlari uchun Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti jamoasi ham astoydil harakat qildi. Qanday deysizmi? Universitetda ilk bor maktab o'quvchilari uchun Winter School loyihasi tashkil etildi. Hamkasbimiz Lobar Mirsoatova mazkur loyihaning yakuniy bosqichi haqida batafsil ma'lumot beradi. Birinchi marotaba tashkil etilgan mazkur loyihada 9 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan 100 dan ortiq o'g'il-qiz ishtirok etdi. Shunaqa robotlarni ko'rib, yasash programmalarini tuzib, o'rganib, shuna yasash xohladim. Winter School tugari yoqdi lekin men. Anjon shahridan keldim. Islom Karimov do'stlari xususiy maktabda o'qiyman. Biz robotni ichidagi kichik mexanizmlarni o'rgandik 5 kun davomida va kecha imtihon topshirdik. Menga yoqdi bu tugarak. Keyingi ta'tillarda ham kelaman. Va men bu yerda robot yasash, robotlarni jangini ko'rdim, do'stlar turdim. O'quvchilar 7 kun davomida startap loyihalarini amalga oshirish, robototexnika, buxgalteriya kabi yo'nalishlarda bilim va ko'nikmalar olishdi. Hozir mana to'liq konstruksiyani yig'ib, tayyor holatga keltirdik. Bu robotimizni hozircha boshini qimirlatadi, qo'llari qimirlashi mumkin va ko'zlari ochilib yopilib, gapirish
qobiliyatiga ham ega. Bu robotni yaqinda oyoqlarini yurg'izishni amalga oshiramiz. Oyoqlari yuradi va qo'llari qimirlaydi. Butunlay odamga o'xshab harakat qilishni rejalashtiryapmiz. Shuningdek, o'quvchilar men o'qituvchi bo'lsam, mahsulotni brend qilish, mijozlarga xizmat ko'rsatish hamda time management kabi mavzularda o'tkazilgan mahorat darslarida qatnashdilar. O'zlari tanlagan kasblari bo'yicha ilk bilimlarni oldilar. Aslida loyihaning maqsadi ham shu edi. O'g'il-qizlarni maktab davridanoq mutaxassisliklarga yo'naltirish va ularda kasbiy ko'nikmalarni shakllantirishga yordam berish. Loyiha yakunida faol qatnashgan o'quvchilarga diplom va sertifikatlar taqdim etildi. Eng muhimi bu loyiha o'quvchilarning qishki ta'til kunlarini esda qolarli va mazmunli o'tkazishlari uchun xizmat qildi. Lobar Mirsoatova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Mamlakatimizda yoshlarga qaratilayotgan e'tibor kuchaygani sari iqtidorli izlanuvchan o'g'il-qizlar safi ham kengayib bormoqda. Joriy etilgan qator nufuzli stipendiyalar esa ularga rag'bat, kelgusi faoliyatlar uchun zamin bo'ladi. Navbatdagi lavhada mana shunday yoshlardan biri Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti tayanch doktoranti. 2020-yil uchun qishloq va suv xo'jaligi yo'nalishida O'zbekiston Respublikasi prezidenti davlat stipendiyasi sohibi Sirojiddin Eshmatov haqida hikoya qilinadi. Qahramonimiz hozirda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti tayanch doktoranti. Shu kunga qadar jami 11 ta ilmiy ish, jumladan 8 ta ilmiy maqola va 3 ta tezislar muallifi hisoblanadi. Bu institutga o'tganimdan so'ng O'zbekiston Amerika qo'shma korxonasida 5 yil iqtisodchi lavozimida ishladim. TOEFL, GRE degan o'sha xorijda o'qish kerak bo'ladigan testlar bor, o'sha testlardan tayyorgarlik bosqichidan o'tib, bor yo'g'i 12 ta demak nomzodni qabul qilishgan. Shu bir baxtli bir deydi, bir nomzod sifatida o'sha bosqichda o'tdim. Va Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha qishloq xo'jaligi iqtisodiyoti yo'nalishi bo'yicha Shimoliy Dakota davlat universitetida, demak, 2 yil magistratura bosqichida o'qidim. 2016-2017 yillarda, demak, Germaniyada Berlin shahrida joylashgan Humboldt universitetida qishloq xo'jaligi iqtisodiyoti yo'nalishi bo'yicha doktoranturada, demak, grant asosida o'qish imkoniyatini qo'lga kiritdim va 1 yil yo'da demak, ilmiy izlanuvchilik faoliyatimni olib bordim. O'zbekiston Respublikasi prezidenti davlat stipendiyasi sohibi bo'lishim esa menga faxr va iftixor tuyg'usini baxsh etdi, deydi Sirojiddin Eshmatov. Aynan yangi yil oqshomiga juda ham yaqin bo'lgan, demak, vaqtda oxirgi test sinovlaridan o'tishga muvaffaq bo'ldim va O'zbekiston Respublikasi stipendiyasi sohibi bo'ldim. Demak, avval o'zim erishgan yutuqlarga nima deydi, qo'shimcha sifatida faoliyatimga qo'shildi va bu narsa albatta O'zbekiston iqtisodiyoti yo'nalishi bo'yicha ilmiy izlanishlar va loyihalarni amalga oshirish bo'yicha juda ham katta bir mas'uliyat yuklaydi. Intilganga tole yor deydi dono xalqimiz. Bugungi lavhamiz qahramoni Sirojiddin Eshmatov ham o'z oldiga qo'ygan maqsadlar sari tinmay o'qidi va izlandi. Laylo Hasan va Ulug'bek Ulug'murodov yoshlar. Yangi davr ijodiy jamoasi tomonidan sizlar uchun tayyorlab qo'yilgan xabar va lavhalar ana shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatib boring. Hozircha xayrlashamiz. Omon bo'ling.